Assalomu alaykum. Xilolidin uz YouTube kanalini kuzatuvchilari. Mana bugun xudo xolosa 17-aprel haftaning yakshanba kuni. Bugun sizlarga yangi video taqladim Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on ot bozoridan. Bugun xudo xolosa yaxshi otlar tushibdi, lekin juda ham kam tushgan. O'tgan safarga deymiz, o'zlaringiz ko'rasizlar, baho berasizlar, telefon raqamlarini olganmiz. Bemalol telefon qilib so'rasalaringiz ham bo'ladi. Ertaga xudo xolosa dushanba kuni Shura ot bozoriga boraman. Seshanba kuni Namangan To'raqo'rg'on ot bozoriga ham boramiz xudo xolosa. Yangiliklar bo'lib qolsa, intervyular bo'lib qolsa, dushanba kuni xabar beraman. Xudo xolosa bir chiroyli qilib palonlardan savollaringizga javoblab olasiz xudo xolosa. Ko'p gapirmayman, qisqacha qilaman videomni. O'z YouTube kuzatuvchilari, mana bugun xudo xolosa 17-aprel haftaning yakshanba kuni Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on ot bozoriga keldik. Bugun xudo xolosa otlar narxini toylar, biyalar narxlaridan narxlarni tayyorlaymiz sizlarga. Kanalimizni yangi kuzatuvchilar bo'lsa, kanalimizga obuna olib qo'yishni unutmaysizlar. Xudo xolosa har hafta mana shunaqa yaxshi otlar narxini tushirishga harakat qilamiz. Ertaga xudo xolosa 18-aprel kuni Toshkent Sho'ro ot bozoriga borib videolar taqlaymiz. Seshanba kuni 19-aprelga Vodiy bozorlariga ham borib chiroyli qilib videolar taqlashga harakat qilamiz. Ot bozorlariga va Namangan To'raqo'rg'onga. Xudo xolosa mana ketdi birinchisiga. Biyamiz narxini bilamiz. Narxnomasini agar oluvchilar bo'lsa, so'raysizlar, telefon qilib nomerlarini olib beramiz. 2 tuqqan bu biyamiz hozir narxini so'rab bilamiz. Aka, narx qancha bo'lyapti? Bu tarafda. Mana narxi 20 million so'm narxlanyapti, biyamiz. Zot qanaqa, Shirzod aka buni? O'zingiz mesnilardan bo'lsa kerak-a? O'zimiz mesnilardan. Telefon nomerini hozir so'rab olib beramiz. Bozor 15 milliongacha qilyapti. Aka, telefon nomerlaringizni beringiz. 93lik 226 0333. Sherzod akaning nomerlari telefon qilib so'raysizlar, mana yaxshi biya. 2 tuqur bergan. O'zlaringiz bemalol, keyin yaxshi ayiqni topib qo'ysalaringiz ham bo'ladi mana. Yaxshi. Ko'rinishlari farodasi ham arxlab nima qilib qolmagan. Xudo xolosa bozorga kelib yoki telefonlashib o'sha nomerlarga telefon qilib so'ray olasiz. Kattaqo'rg'onniki. Mana okalarim yana yaxshi toylar tushibdi. Narxini hozir bilamiz. Toylarning narxi qancha bo'lyapti aka? 4,5 milliondan narxlanyapti mana. Optim. Hozir telefon nomerlarini ham olib beramiz. O'zimizni mesni toylardan mana yaxshi ko'rinishlari. Narx 4,5 million so'mdan narxlanyapti. Agar oluvchilar bo'lsa, telefon raqamlari telefon qilib so'rab ma'qul kelgani bo'lsa, dastavkasi bilan hamma narsasi bor. Mana, ha, bular hozir 1 yosh to'ldirib, 2 yosharlikka ketadigan toylarimiz. Narxlari shu 4,5 milliondan narxlanyapti. Aka, telefon nomerlaringizni bersangiz, kelinglar ham telefon qilib so'rashi mumkin. Nechi nomerlaringiz? 94-lik. Qarovlaydi oxir 17. Hozir aytamiz. 865. 1077. 1077 nomerlar mana. Dehqonniki, so'rayverasiz mana. Xilolni o'z YouTube kanalidan oldik desangiz, o'zlar bilaman, mana shu akalarimiz. Optim narxlarda hozir 4,5 milliondan narxlanyapti. Kelishda 4lardan beradi. Mana yana yaxshi biyalar tushibdi. Narxlari. Narx qancha bo'lyapti aka biyalarni? Qanchadan? Kami ko'pi? Mana yaxshi biyalarimiz tushibdi hozir narxlar bilan bu erkagi. Mana shu ikkitasi biya. Bozorda oluvchilar qancha narxlanyapti uni yog'ini bilmaymiz. Hozir aniqini bilib aytamiz sizlarga. Bu katta biyangiz narxi qancha bu? Qancha? 10 million a? 10 million so'mga narxlanyapti 1000 dollar. O, ikkinchi biyangizchi? Ikkinchi biyangiz aka? 7 millionga narxlanyapti. A, bu narginisichi, uchinchisi? Men bilan sotayman u. 8 million a? Telefon nomerlaringiz nechi? 94lik? Ayting. 289 40 49 a? 49 nomerlar telefon qilib mana shu biyalar so'rayverasizlar akalar. Hozirroq akamiz sotuvchimiz uyalchanga kelgan. Kamera ko'rib dedi, uncha gapira olmayman dedi. Mana o'zim
Çıralıkı videoyu takla verip, pahalıçılar bulsa, alıçılar bulsa telefon kılığı orası. Ana dostlar, çapı vergen, otların satılı yaptıkken, Toshkent Katakuran ot bazarda, Toshkent de badaşımız. Bunlar hem çapı vergen otlar. Şimdi narkı bilmemiz, kaç aralıkını? O narkı tomunda yana bitti otumuz var. 8 yaşlıyken yaşı. Kaç aralık ne yapıyorsun sonraki? 25 milyon kilişim. 25 milyon kilişi oramızı. 25 milyon kilişimiz. Kaç kadar yani tuğdalarga kirib yürgen otlarga bemalol bo'ladi tuğdasiga, ko'pkarisiga. Telefon nomeringiz chaqa. Telefon nomerini bersangiz, klientlar chiqsa, telefon qilib so'rayverasiz. Kelishaverasiz. 99 lik. Ayting. 285. 285. 56 92. 56 92, ha? 92. 92 raqamlar telefon ismingiz? Dilshod aka telefonga mana shu so'rayverasiz. Yaxshi narxlar kelishtirilgan. Mana bu yoqda yana ham otlar kelyapti. Tapir tur. Mana otlar yaxshi tulparimiz ekan. Narxi 25 million so'mga narxlanyapti. Bozor 20 qildi, bermadi. Endi bilmadi qanchalarga beradi. Oxir 25 million so'm so'rayapti. Otimizga agar oladiganlar bo'lsa telefon nomerlarini olib beramiz. 94lik 604 0045 nomerlar telefon qilib so'rashlaringiz mumkin. Mana yaxshi tulpor, yoshi 8 yosh ekan. Ko'rinishlari ham mana yaxshi bo'lib turibdi. Bozorda oluvchilar shu 18 milliongacha qildi bo'yi. Lekin berishmadi egalar. 25 million so'm narxlanyapti. Mana do'stlar, yaxshi ikkita biyamiz. Narxi 12 million so'mdan narxlanyapti. Yosh nechidan bu? 2 yasharlik. 2 yasharlik toylar. Bozor qancha qilyapti? Oluvchilar. Ikkalasi 16 qilyapti, lekin bermayapti. Mana yaxshini. Rangi ko'kimtir, mana bu malla top. 12 milliondan 24 million so'mga qilyapti. Endi bo'layotgani 10 million so'mdan beraman deyapti narxlari. Oluvchilar bo'lsa, hozir telefon raqamini olib beraman. Begona emas, ot egalari ham. Xudo xolosa hozir telefon nomerini olib berib, keyin so'rayverasiz. 33lik kodi. 137. 0008. Ga telefon qilib so'rayverasiz mana. Ikkita yaxshi baytalchalar. Olamiz deganlar bo'lsa, kelishtirib beraveradi. Mana do'stlar, endi yana yaxshi toylardan ko'ramiz. 1 yasharlik toylar 6 million so'mdan narxlanyapti. Aka, bozorda oluvchilar qancha qilyapti? Shuni ayting. Bozor oluvchilar 5 milliondan so'rayapti, aka. Bermayapsan? Telefon nomeringizni ham bering. Telefon nomer. Bering, bering, telefon qiladi. 94. 94 lik. 531. 531. 35 dollar. 35 00. Ismingiz? Taxta ko'pirga Tokimboyga salom deb qo'ysangiz bo'ldi, faqat. Bo'ldi, bo'ldi. Sizni hamma tomosha qilyapsiz, aka. Endi bo'layotgan narxni ayting, qanchalardan beramiz? 5.5 dan bo'lsa ketadi. Mana 5.5 dan bo'lsa, Tatar aka o'sha nomerlarga telefon qilasiz. 3 ta mana to'ylari bor. Undan tashqari yana ham to'ylari bor uyida. Keltirib so'rab, bemalol telefonlashib akamizdan so'rayverasiz. Oldin o'z YouTube kanalidan oldik deysizlar, o'zini ham mana ko'rsatdik, chiroyligini qilib. 5.5 dan bo'lsa olaverasiz mana shu yaxshi to'ylar. Mana yana yaxshi to'ylar. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qanchani sotyapsizlar bular? Aka, 5 ta. 5 ta? Bozor qancha qilyapti oluvchilar? Bozor 42 so'rayapti, yo'q. Bermayapsiz-a unaqa? Bermayapti. Bratchka, qara. Qancha sotyapsan to'ylar? Ayt. Qancha? Aka, telefon nomeringizni ayting. Telefon nomer. Telefon nomerini. Yo, bal klientlar chiqadi sizga. 195 29 96 telefon. Kodi nechchi? 99 lar. Qayta ayting, bit. Sizlarsa? Yo'laftagi. Yo, ayting, ayting. Telefon nomeringizni ayting, klientlar chiqadi. 99 195 29 96. Ana shu nomerlar telefon qilib akamizdan so'rayverasiz, mana yaxshi to'ychalar. Arabcha telefon qilaverasiz, ayting arabcha. Har hafta telefon qilasiz mana akalarimizga bemalol olib ketaverasiz so'rab. Yaxshi toylari ko'p. Hozir yana ko'rsatamiz. Ali Malin deganniki, xorijdan olib keladi. Telefonni ikkalasi Ali Malin nomerini. Oldik, oldik. 1858. Oldik nomerni. Mana shu toylar ekan. Bemalol so'rayverasiz, optim narxlarda. Mana do'stlar, mana shu toylar. Bemalol so'rayverasiz mana egalari, savdosi ham bo'lyapti. Ali Malimniki dedi mana.